Assalomu alaykum. Mana kunda isib, качели sezonimiz boshlandi, xudo xohlasa. Hop, нержавейка larimiz ham bor. 1 metri 260 mingdan boshlab 650 minggacha. Ha, качели larimiz. Качели larimiz hozirda tayyor ikki xili bor. 2 million 200 mingdan boshlab arzonchisi. Tokida mana bu 4 million 800 mingligi. Xuddi shuni o'zini o'rtasi vibraligi bor. 3 million 200 mingga ham tayyor qilsa bo'ladi. Tayyorlab beramiz arzonchirog'idan deyishsa. Ha, bu tayyori 2 million 600 mingligi. Xuddi shuni 2 million 200 mingligi ham bor. Ha, orqasida 3 ga 3,5 tayyor Dubay fason pechat darvozamiz bor. Tayyor kerak 3 ga 3,5 deganligi. Ha, buni yonida 3 metrga 3 metr Leslie high-tech fasonda tayyor darvozamiz bor. Eni ham, bo'yi ham 3 metrga 3 metr. Ha, mana to'rt xil rangda avtomatika darvozalarimiz ham bor. Ha, bundan ham tashqari ichkarida showroomimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Ha, hozirda tayyori 35 dollardan stolimiz donasi. Ularni ham narxi hali terib chiqadiganmiz, tayyor bo'ladi 1-2 kunda. Xohlasa aloqaga chiqaverasizlar.